2026-yilning yanvar-may oylarida Jizzax viloyati statistika boshqarmasiga jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushgan murojaatlar, ularning mazmun mohiyati hamda ko'rib chiqish holati haqida. Bugungi kunda davlat organlari faoliyatining ochiqligi, aholiga sifatli xizmat ko'rsatish hamda murojaatlar bilan ishlash tizimini takomillashtirish ustuvor vazifalaridan biri hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan statistika organlari tomonidan ham fuqarolar va tadbirkorlar subyektlari bilan ochiq muloqot olib borish, ularning murojaatlarini o'z vaqtida ko'rib chiqish hamda amaliy yordam ko'rsatish alohida e'tibor qaratilmoqda. 2026-yilning yanvar-may oylari davomida Jizzax viloyati statistika boshqarmasiga jami 70 ta murojaatlar kelib tushgan. Mazkur murojaatlarning 50 tasi to'g'ridan-to'g'ri yozma shaklda, 8 tasi elektron shaklda, 7 tasi virtual qabulxona orqali, 5 tasi esa sayyor qabullar orqali qabul qilingan. Bu ko'rsatkichlar fuqarolar hamda tadbirkorlar subyektlari tomonidan statistika organlari faoliyatiga bo'lgan qiziqish va ehtiyoj ortib borayotganini ko'rsatadi. Murojaatlarning mazmun mohiyati yuzasidan o'tkazgan tahlillarga ko'ra, asosiy qismi statistika hisobotlarini to'ldirish, kuzatuv so'rovnomalarini rasmiylashtirish hamda hisobotlarni taqdim etish tartibi bo'yicha tushuntirish va amaliy yordam olish bilan bog'liq bo'lgan. Xususan, 59 ta murojaat statistika hisobotlar va kuzatuv so'rovnomalarini to'ldirish masalalariga, 8 ta murojaat ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlari hamda turli tarmoq yo'nalishlari bo'yicha statistik ma'lumotlar olishga, 2 ta murojaat esa ro'yxatga olish jarayonlariga, 1 ta murojaat davlat registri bazasi kiritish yoki chiqarish faoliyatining turli hamda statistik kodlar bilan berish bilan bog'liq masalalarga to'g'ri kelgan. Hududlar kesimida olib borilgan tahlillar natijasida murojaatlarning asosiy qismi Forish tumaniga to'g'ri kelayotgani kuzatiladi. Jumladan, Forish tumanida 16 ta, Baxmal tumanida 12 ta, Sharolashiyev tumanida 11 ta, Arnasoy tumanida 6 ta, Mirzacho'l tumanida 5 ta, Zomin tumanida 4 ta, Zafarobod tumanida 4 ta, Zardor tumanida 3 ta, Paxtakor tumanida 3 ta, Jizzax shahrida 3 ta, G'allaorol tumanida esa 2 ta, Do'stlik tumanida 1 ta. Murojaatlar turlari bo'yicha tahlil qilinganda 60 ta murojaat yuridik shaxslar hamda 10 ta murojaat jismoniy shaxslar hissasiga to'g'ri kelmoqda. Bu esa avvalo korxona va tashkilotlarning statistika hisobotlarini yuritish hamda statistik ma'lumotlardan foydalanish bo'yicha faol murojaatlar qilayotganini anglatadi. Shuningdek, yil davomida murojaatlarning soni bosqichma-bosqich ortib borayotganini ham ko'rish mumkin. Xususan, yanvar oyida 13 ta, fevral holatiga esa 15 ta, mart holatiga 12 ta, aprel holatiga 13 ta, may holatiga esa 17 taga to'g'ri keladi. Bu ko'rsatkichlar fuqarolarning tadbirkorlik subyektlari statistika organlari bilan hamkorligi tobora mustahkamlanib borayotganini dalolat beradi. Eng muhimi, viloyat statistika boshqarmasiga kelib tushgan barcha murojaatlar belgilangan muddatda ko'rib chiqilgan va ular yuzasidan tegishli choralar ko'rilgan. Hisobot davomida rad etilgan murojaatlar mavjud emas. Agar siz statistika organlari faoliyati bilan bog'liq masalalar, statistik hisobotlarni topshirish, statistik ma'lumotlarni olish yoki boshqarish yo'nalishlarida savollaringiz bo'lsa, Jizzax viloyati statistika boshqarmasiga murojaat qilishingiz mumkin.